Asıl. Shodiyor necha yoshdasiz? 15 yoshda. Hozir sizni fikrlaringiz bo'yicha Sabina yolg'on gapiryapti. Yolg'on gapiryapti. Aha. Mana men maktabga borganman, lekin buni yuzivgani bikini yostigan bachcha. Maktabdan chiqib ketayotgan zalda uchrashganman, ko'rib qolganman buni. Boshqa yigit bilan? Ha, men boshqa yigitman, xudo turibman tepimda. Aha. Menga tuhmat qilyapti bular. Otam yo'q lekin, bu ishliq deb hamma tuhmat qilyapti. Aha, tushunarli. Qayerda ko'rib qolgansiz Sabinani? Kim bilan? İsmi nima edi? Bekniyoz. Bekniyoz. O'z kim sinfdoshingizmi? Yo'q, katta bacha o'zidan. Ikkalasi zaldagidek gurunglashayotgan ekan. Bu qizni hozir sizga tuhmat qilishini sababi nimaligini bilasizmi siz? Sababi nima? Sizni yomon ko'rishimi yoki urushib qolganmisizlar? Nima bo'lgan? Yo, o'zidan o'zi tuhmat qilmaydi-ku, demak bir nima bo'lgan orada, to'g'rimi? Tuhmat qilyapti. Yo, nima uchun? Sababi nima? Bekniyoz, siz hozir bular aytgan ishni shunaqa zo'rlik qilganmisiz bularga? Ularga zo'rlik qilmagan. Oranglarda hech qanaqa hech narsa bo'lmagan. Zo'rlik men borga oyim dashda yurardik, akam molda yurardi, men ham yurardim, ayimdan pul ishga chiqqanman. Xo'p, shu qiz bilan shunaqa ish bo'lganmi? O'zi xohlab bo'lsa ham bo'lganmi? Yo'q, hech qachon. Bolam, bolam, shoshmang. O'rtoqlar. Men ham bir savol beraman. Qattiq unaqa bosim qilmasligingizni. Bosim emas. Men chindan ham chunki juda ham yosh bola ekanlar, Amirxon so'ramoqchiman. Siz bularni xonadoniga kelganmisiz, yordam berganmisiz? Lekin men bosim o'tkazmaganman, lekin dars qilgan kelganman. Onasi ham bor edi. Dars qilgansizlar birga. Kelgan, lekin bir sinfga qo'ygan. Shodiyor, demak Sabinani otasi bilan gaplashdingiz, onasi bilan gaplashdingiz. O'zingizni tushunishimcha ammangizni qizi, shundaymi? Aytmadingizmi? Men bilan emas, Bekniyoz bilan ularni munosabati iliq deb. O'zi aytma oyimga dedi. Ha, xo'p, nima uchun o'zini osgan ekan? Aybi bordir, to'xtang, to'xta. Men o'zimni qilganim, akamni repetitorga qo'ydi bular ayamlar. Keyin meni ham repetitorga qo'ying dedi. Oyim aytdi, mablag'i yetmaydi, qo'ymayman dedi. Keyin aytdi, keyin qarshiga ham qo'yamizda nima tayyorlovga akamni. Keyin bundan keyin menga molga qaradi, ish buyurdi. Men faqat o'zim, bitta o'zim edim, ikkita o'g'ilmas, ikki qiz. Shundan keyin oyimga meni ham qo'ying deb qo'ymadilar. Shunga bitta akamga qarashasiz, menga nima uchun repetitorga qo'ymaysiz dedim. Tushunarli. Urushib qoldi ayamim ham. Bu kishi to'rt kishi bilan yurgan, o'zi aytishgan. Buni hammasini bilaman, aytaveringa. Marhamat. Bekniyoz degan bacha, Baqay tog'asi o'zining, keyin Shahzod degan bacha, keyin Yusuf degan bacha, to'rtalasi. Sizning taxminingiz bo'yicha chaqaloqning otasi kim? Menimcha Baqay tog'asi bo'lishi kerak. Siz bo'lishingiz? Yo'q, men umuman vafshim. Bo'lmasin. Yo'q. O'z tog'am menga shunday. Ey, to'xta, seni